Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Bizning yer sayyoramiz ajoyib va bu yerda xohlagancha g'ayrioddiy narsalarni topishingiz mumkin. Har yili minglab sayyohlar dunyodagi ajoyibotlarni tomosha qilgani tashrif buyurishadi. Biroq dunyoda shunday joylar mavjudki, u yerdan odamlar tezroq qochishga urinadi. Sukunat makoni. Insoniyat bu joydan qanchalik xabardor va bu yer qanday sirlarni o'zida saqlab kelmoqda? Bugungi dasturimizda shular haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz va sizlarga bir qancha qo'rqinchli narsalarni aytib beramiz. Keling aniqlik kiritish bilan boshlaymiz va bu sukunat makoni nimaga o'xshashligini tushuntirib berishga harakat qilamiz. Sirli bu joy Meksika shtatining 3 ta chegarasida joylashgan. El Sapo shahridan 400 mil masofani tashkil etuvchi Durango, Chihuahua va Coahuila chegaralarida. Bu hududlar radio to'lqinlarini qabul qilmaydi. Shuningdek, soatlar to'xtaydi, hatto kompas ham ishlamaydi. Yaqin atrofdagi qishloq va qishloq aholisi sukunat makonining qo'rqinchlari 19-asrning boshlarida ma'lum bo'lgan haqida gapiradi. Qishloq fermerlaridan biri osmondan yonib tushayotgan toshlarni ko'rib qoladi, lekin bu hodisa ilmiy jihatdan o'z tasdig'ini topmagan. Keyinroq 1930-yillarda Meksika shtatining aviakompaniyasi uchuvchisi Francisco Sabari uchish paytida hech qanday sababsiz tablodagi ichki elektronikalar ishlamay qolganini aytadi. Bu haqda u boshliqlariga gapirib beradi va g'alati anomal hududning rasmiy ravishda tanilgan qurboniga aylanadi. Keyinroq 1964-yilda muhandis va kimyogar Gary Lopendia San Ginatso silindr tepasida joylashgan bu vayronaga aylangan joyda ilmiy qidiruv ishlarini olib boradi. Muhandislarning sukunat makonini o'rganish paytida to'satdan ularning ratsiyalari ishlamay qoladi. Ulardan biri apparatni ta'mirlash uchun bazaga qaytib boradi, lekin ratsiyalar baribir ishlamaydi. Sirli joyni keyingi o'rganish paytida tarix yana o'zini takrorlaydi. Mana yana bir sukunat makonida bo'lgan odamlardan hikoya. 1975-yil 3-oktabrda Ernesto va Josefina Diazlar sahroda g'alati narsaga guvoh bo'lishadi. Bu juftlik sahroga boshqa joylardan topib bo'lmaydigan oddiy toshlarni yig'ishga borganda, qidiruvlar paytida ularga yaqinlashib kelayotgan bo'ronga e'tibor berishmaydi. Bir qancha daqiqadan so'ng ular topilmalarni mashinaga ortib, ketishga tayyorgarlikni boshlashadi. Biroq bo'ron ularni bosib oladi va er-xotin botqoqqa aylangan yo'lda yomg'irli bo'ron ichida qolib ketadi. Juftlik mashinasini oxirgacha loyga botib qolmasligiga harakat qilishadi. Biroq kutilmaganda ularning qarshisida odam qiyofasidagi 2 kishi paydo bo'ladi. Mashinaga yomg'ir oqimlari bo'ylab yurib, qo'llarini silkitib qo'yadi. Suv o'tkazmaydigan sariq kiyimdagi odamlar sayohatchilarga o'z yordamlarini taklif qilishadi. Ularning aytishiga qaraganda, begona xaloskorlarning ko'rinishi g'ayritabiiy edi. Ular er-xotindan mashinaga chiqishni so'rashadi. O'zlari esa mashina orqasiga o'tishadi. Juftlik mashinasi bilan nima sodir bo'layotganiga tushunib ulgurmasdan, katta botqoqlikdan tekis yo'lga uchib chiqishadi. Ular o'zlariga kelib, qutqaruvchilarga yordam uchun minnatdorchilik bildirishni xohlaydi, lekin u yerda hech kim yo'q edi. Ko'plab fermerlarning aytishiga qaraganda, ular tez-tez 3 ta odam bilan uchrashadi. 2 erkak va 1 ayol qishloqqa kelib quduqdan suv so'raydi. Yoshlarning ta'riflashiga qaraganda, ularning oq sochlari chiroyli, o'zlari esa juda muloyim. Fermerlar ularni qayerdan kelganini bilishga harakat qilishdi, lekin har doim bir xil javob olishdi. Yuqoridan. Bundan tashqari odamlar bu yerda nush kemasi yoki tushuntirib bo'lmaydigan narsalarni ko'rishadi. Biroq Meksikaning sukunat maydonida yana qanday sirlar yashiringan? Ba'zi tadqiqotchilar cho'lning yer osti hududida barcha signallarni bloklaydigan yashirin laboratoriya borligini da'vo qilishadi. Lekin qanday qilib 1930-yildan beri mavjud bo'lishi mumkin? Uchuvchining nazorat panellarini ishlamay qolganini qanday tushunish mumkin? Boshqalar esa cho'l hududidagi magnit va uranning yuqori konsentratsiyasi har qanday signallarni yo'q qilish mumkinligini aytishadi. Sizning fikringizcha qaysi hikoya va taxminlar haqiqatga yaqinroq? Bu haqda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.